Hamaga assalomu alaykum. Demak do'stlar, biz aeroportdamiz. Hamaga assalomu alaykum. Mana biz hozir Sankt Peterburgga keldik. Oli güzel oldu ya bana. Hani ne çıkıyor? Yada bölümden söyleyiz. Ötkür, kayırga boramız, ne meş kılamız? Selam ben Timur Alixonov ve ben sizler için Peterburgga yetib keldim. Isakivskiy soborga, go! Hech adi shi, hazirlayman. Prosta magazin sotuvchisi bilan yarim soat gaplashib turganmisiz? Qarab soqqa bo'lyapti. Soqqani qilishga o'tib ketgan. Bugun Rustam akamni gruzinsk kuxniga olib kirdim. Demak, Den X biz boshladik. Timur bilan konstani kuzatishga. Mana shu ajoyib daqiqalarda do'stlar, biz videoga yakun yasayapmiz. Konsta yo'q, hali ham kutib o'tiribmiz. Ko'p emas. 1-2 metrinmi bo'ladi? Bu yo'q. Dalshi 7-inchi yig'ilishamiz hammamiz. Hammaga assalomu alaykum. Demak do'stlar, biz aeroportdamiz, Sankt Peterburg shahrida. Bugun havo juda ham zo'r. Timur Alixonov bilan Konsta keladi, juda ham talantli ijodkorlar. Demak, aeroportga keldik, o'tkir ichkarida, Abbos kelyapti. Kutib olamiz. Gasinsaga boramiz bugun. Gasinsadan chiqib kinoteatr, shu konsert qiladigan kinoteatrga boramiz. Keyin coworkingga boramiz. O'tirib yig'ilishib ertangi bo'ladigan programmani polnisi obsudit qilamiz. Xullas, hammasini o'zingizlar ko'rasizlar. Ko'p gap eshakka yuk, ketdik ichkariga. Hammasini kontrol qilamiz. Да, бүгін 21, Құдай қаласа, ертаман сенінгі мероприятие. Бүгін балаларды күтіп алсақ, бүгін кешқұрын еще кішкенегіне репетиция, ертеге репетиция. Енді уже бомбанем. Да. Консты, Тимур Алиханов, ижоды хақыда неме де оласыздар? Енді оларам, ман ешім бойынша шоғда ішіләген алдым. Москвада шо мұсафырлыққа келіп ішіләп. Musofir bo'lib, keyin borib o'zining ijodini boshlagan. Men o'zim birinchi ishlardan boshlagan. Konstantin musofir degan trakan bor. Aksto Thomas Konsta Peter haqida juda ham iliq fikrlar bildirdi. Peterda bo'lgan ekan bola. Da, bo'lgan. Konsertni ham qilganmiz biz xonim Lulu akasi Peter. 1 yil beringlar, ko'rasizlar, 1 yildan keyin Konsta qaysi o'ringa chiqadi ko'rasiz. O'zbekiski Travis Scott bo'lsa kerak. Da. Так что, дуэсты, осы чыкады, күті оламыз. Амасын жүрін шөйді, қақылабыз. Салам алейкум, Тимур бой. Салам алейкум. Салам алейкум. Салам алейкум. Салам Ortalar hammaga assalomu alaykum. Mana biz hozir Sankt Peterburgga keldik. Prikol tom, shu agar O'zbekistonda san aeroport ichida mana shunaqa kamerada syomka qilib bo'lsang, bil seni katta kimdiring bor. Вот, если что, sizlar uchun mana na zametka olib qo'yasizlar. Hop, впечатлениялар zo'r, bir 63 ta tekshiruvdan o'tib chiqqanmiz. Но пока, пока настроениеni ko'tarishga harakat qilamiz. Hop, biroq xohlasa zo'r bo'ladi. Thank you.
Maksimalni skromni. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Qani, yopaveringlar. Xo'p, demak, tanishamiz. Xo'p, divan. To jest spalni. Yumshoqligi yaxshi, yumshoqligi yaxshi. Yo'q, yo'q. Tak, dushvay kabinka bor, tualet bor. Nima bunaqa yondi? Suv. Voo. Maksimallar kam joydan unumli foydalanish harakat qilishgan ekan. Prikolni interesni, interesni menga yoqdi. Bu yerda kichkina bosib qo'yish uchun narsalar va orqada shkafcha. So, shu bilan xona o'z nihoyasiga yetdi o'rtoqlar, ko'rasizlar? Mana ключ. Buni mashin eshigiga qo'yib qo'ymasam. Timur bilan Konstani gostinitsaga qo'ydik. O'zimiz esa ovqatlanishga keldik ularsiz. Bir de bana steak. Abos fakat ötüydü. O da Ali'ler de hem keli yaptı avukat. Ne bak ya? Bugün ne baklamız? Daha işi bol işim. Ötkü? Ne baklamız? Korun tuysun ya devam et orada. Da, ya kupa planı da. Demek avukatlanıp çıktık. Ben sroçuna bir ırtada banka borç gelişim gerek. Bunun için ötkırlaşıyordu. O da? Ma... To banka borib kelgunimcha endi ham u ish ham bu ish ketish kerakda, одновременно qilish kerak. Ungacha hozir sizlarga o'tkirni yaxshiroq tanishtirish uchun o'tkirni videolarini qo'yib beramiz. Kim u, nima u? Piterda, mana shu yerda mana senderda ofisi bor. Agar uspetsa uni ham ko'rsatadi. Nu bilmadim hozir operatorni qoldirdik. Operator o'tkir bilan video qilish kerak. Qanaqa video qiladi? Hozir bu videodan keyin ko'rasizlar. Yo do'stlar, biz hozir Sankt-Peterburgdamiz. O'tkir akaning ofisiga kelyapmiz. O'tkir aka Sankt-Peterburgda ham ofisi bor, Moskvada ham ofisi bor do'stlar. O'tkir aka hozir yo'qda ishchilar ishlayapti-da. Na qisqa ishlayapti. O'tkir aka bu ofisda shu o'qishga kiruvchilar uchun dokument saburat qilaman, bitta ishchilar yordam beradilar hammasi. Ha, albatta darslar bo'ladi. Ruslar, Ruslar, dokumentlar nima keladi? Qizlar ekzamenlar o'tkazadi debdi. O'shim hammasi mana shu yerda bo'ladi. Mana siz 2 dollar. Mana mana ofisimiz oldi. Oh. Mana ofisda ham ko'rdik. Sinamgina ofis ekan do'stlar. Mana bu yerda doskalarda yozib qo'ygan, bu yerda detski o'quv kurslari ham bor, to'g'ri rus tilidan. Agar sizning bolangiz ruschani o'rganmoqchi bo'lsa, bemalol shu yerga kelib, bemalol o'rgansa bo'ladi. Sharoitlar zo'r. Mana o'tirib, ba'da noutbuk qo'ysa ham bo'laradi yoki daftar olib yozsa ham bo'laradi. Tez orada ingliz tilidan yaxshi, yaxshi zo'r qiz bo'lsa o'qituvchi. Nasha komanda. Ishchi ham zo'r, svobodna, молодая команда. Olinglar vaqtida можно процентка играть. Да. O'zimizni sotsialni setlar hammasi bor, ofislar bor, produktiv material bor, auditoriya bor. Просто kelib o'rgatish kerak. Agar yaxshi zo'r o'zbek qizlari bo'lsa, ingliz tili o'qituvchilari yozinglar, murojaat qilinglar. Moskva, Peter, farqi yo'q. Куда хотите, туда и едем. Demak, Ali, oyligingiz oldingiz mana. Qani nechta pul? 1 million 400. Mana ham qo'shing, birdan 1.5 million bo'lsa. Ro'na qilamizmi? Ha. Mana sanab oling. 1.5 million oyligingiz. Qani, soyam porabotach. Давай. Давай. И рад был с тобой тоже. Да. Я замбосин. Я бы с банка кетя обсалял.
zapravitsa qilib chiqdik. Qorin to'q, qorin tushib ketdi. Hozir endi o'tkir. Qayerga boramiz? Nima ish qilamiz? Hozir endi zalga boramiz. Qanaqa zalga? Shu konsert bo'ladigan zalga. Da. Konferensiya bo'ladigan zalga. Xo'sh. Yaqa mehmonlarga ko'rsatamiz. Ertadan chiqib, ofisga kirib o'tirib, gaplashamiz. Ertaga nima bo'ladi? Qanaqa programma, kim qaysi payt chiqadi, nima gapiriladi? Qanaqa pauza, qanaqa muzika, в общем, всё-всё-всё bir martaga hammamiz проговорит qilib. Ketdik. Timur Peter Peterga nech Peter Petur demoqchi edim o'z. Oke, savol bor edi. Biz hozir lokatsiyani ko'zdan kechirdik. Endi esa sabor qayerga? Isakivskiy saborga go. Hammaga assalomu alaykum. Demak, ertaga uje konferensiya. Hamma narsalar bo'lganmiz, texnika yu balo bartar bir narsalar. Yo'q, to'g'ri, yana bir inson kutyapti mana. Hozir kuchuk olib kelgan. Kuchuk shinok. Kuchukni bolasi. Kuchukni bolasi. Da, labrador. Shunaqa paroda. O'tkirga sovg'a qilmoqchiman tug'ilgan kuniga. Anchadan beri shu kuchukni xohlaydi. Qaqras hovlisi bor. Uzr. Hozir o'zi xohlagan rangidan o'g'il bolasidan zakaz qilib qo'ygan, olib kelgan odam u ham bechora yarim soatdan beri kutib o'tiribdi. Punktualnost yo'q bizlarda. Shuning uchun tezda boramizda uchrashib, kuchukni olib, keyin konsertni zalga kiramiz. Demak, do'stlar, mana kuchukcha nima dedik? Nom paroda Labrador. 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 Мужик, короче, лабрадор.
Чистоган, да, да, чистоган. Вообще шоколадный красавчик. Десла, демак светла қўйилди уже полностью. Бу яқа теппага свет қўйилди. Ҳозир яна бу яққа қўйилади. Демак, азон босамиз ҳозир. Ўтки, чё опаздываем? Да я не спал, братка. Вообще не спал. Вообще ни хуя. Идём, я кое-что покажу тебе. Юринг бу яққа битта нарса кўрсатди. Алло, салом дўстлар. Да. Мы нас кушать срочно. О, не. Это твой собака. Поздравляю. Спасибо. С днем рождения. Спасибо. Чистоган, короче. Чистокровный. Ты серьезно, с кем идти? Сова, вот какие. Мы на Орзуске. Лабрадор. Назови, да, как-нибудь. Бэк. Не, мы назовем. Казым говорим, а казым назовет. Да. Ну, чистоган, короче, чистокровный. Прикинь, брат, смотри, смотри. Да, ты уже в курсе, спокойно, вообще ни голоса, ничего. Они же самые умные, что ли. Вот, вы с Путиным с переновала не хоть в чем-то. Кача от души, поздравляю. Уйду курыхлаться. У меня уже четвертый ребенок. Вообще. Самый красивый. Сынок, сынок. Дышла, Галила. Охат, келли, охат. Ой, ой, ой. Бу нема бу? А, брат, бу нема не гоште? Бу, акеджан, бу. Дунгаза, бра. Хуй. Их, ана, досты. Дунгаза, бла. Хуй. Машина, озу, чем-то сога, пояму, зо. Вообще. Вай, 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 вай. Короче, бзлаге, оху, миста. Bu avukat hakkında o gün çöldüreyim mi? Ne avukat bu? Tuşunca bu. Hı hı. Mordun mu da, kuyu kabrıkalardan bulak, kuyu tuşudan bulak. Bu avukatı iyisi, keçeyi sunman yokmuşsa. Ooo. Jivoy vegradista. Natural ne? Çistisi. Yokum işte gay. Rahman. Sıblası yazdın mı işte? Böyle. Ege ma yakını oluyor az sözge. Hastayan. Böyle. Да, мы уже матим, но мы чуть-чуть не можем динамить. Сломал, да, я тебе тут? Помню. Я на курсчик, мама. Все, солдала, как отла. А, вот. Do'stlar, yoshlarmaga o'rgatib, hammaga salom. Bu 2-kun. Bugun biz Piterga kelganimizga 2 kun bo'ldi. Men haqimdagi qiziqotgan bo'lsanglar, bilaman, hech kimga qiziq emas bu narsa, lekin bab ham aytib qo'yaman sizlarga. Men uxladim bolalar, mazza qilib. Sababi 2 sutka uxlamagandim. Shuning uchun yotib mazza qilib gostinitsada yotib uxladimda, keyin o'rnimdan turib, "O, mana Lamborghini!" Lamborghini holat. Xullas yotib uxladim, undan keyin o'rnimdan turib syomkalar qildim. Peter yo'g'ona mamizga chiqib, hayotingizda, hayotingizda prosta magazin sotuvchisi bilan yarim soat gaplashib turganmisiz? Hayotingizda bo'lgan shunaqa voqea, masalan, mahalla ko'yda bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin men hayotimda umrimda birinchi marta ko'rib turgan rus magazin sotuvchisi bilan yarim soat gaplashib turdim. Bilasizlarmi nima haqida? Arxitektura haqida bilasiz, chto vy ponimali. Arxitektura. Men yetuk insonlar bilan bu mavzularda gaplasha olmayman, chto vy ponimal. Juda ham o'ziga xos experience bo'ldi. Mazza qilib aylanyapman, mazza qilib. Sotuvchisi ham yetuk madaniyat egasi-da. Bomushka bu ko'rib hayron qoldim. Kecha bomush ko'rib. Вот такое вам напутствие на будущее. Повторение обо мне, что я не мать. Я пропустил между жизнью и смертью. Конны карайлар. Конста. Шер yozgan, шер айтып берет. И ортада вкусная точка. Макдональдс яңгы бренды. Вот это мощь. Это вот чисто Санкт-Петербург. Это Санкт-Петербург.
центральная улица Невский. Месте, да, те самые, что у рыбка смерть, помогает слушать нож, пробудиться. Pul olish uchun prosta deyapti, sher yotlagan deyapti. Buni o'zi yutdi. Yotlamagan, yozgan. Ha, yozgan. Buni o'zi yutdi. I Peterda mana shu bitta narsani sezdim. Issiqchidan bo'lmayapti, deb qaldi soyada. Soyada 27 gradusda. 27 gradusda. Deb qaldi. Bormadinglar, men dum go'shtini yeb, Instagramda ko'rasizlar. Dum go'shtini yeb, men bu issiqda mazam qochyapti, o'lagan. Yo'q. Ha, hozir o'zgina. Nasıl köprü kutu da? Kaysi durma arada biz bormaganımızda mı yakışı boktu? Yakışı boktu. Ben bayağı tepmem. Dekor bormadıların şuna kadar koşuyorduk dedi. Yakışı mı bormaktız? Bizi problemimiz de. Burad biz şuna kadar koşuyumuz, lakin boğurmazmış. Halbuki oyağı da hareket edemezmiş, lakin koş tıkıştı bulamış. Ma kutu şuna kadar sarayın. Bir arıqlaş üçün ma... Реально типа спортзал курдым. Итоги ни хрена не изменилось. Построил спортзал и не вышел туда. Карасы соққа бөлеп, соққаны қылышқа өтіп кеткен. Занят. Е, зал дейсе, е, қой шунча іш тұрып тоқ, тоқта. Йо, şu спортзалым şu арықлаш үшін енді болмады. Лекен бір нәрсені сұрамақшымын сізден, Тимур. Malibu, сіз үшін қанақа машина? Хоп. Ekspertga murojaat qildinglar hozir desam-a, Malibu 2 ni menga faqat Premier yoqadi. Sabab misol LT yoki birinchi pozitsiya anaqalari eski. Bu 1.5 motor. Da, bu 1.5 motor, bu turbirovan. Men bir hafta haydadim Toshkentda. Toshkentda bir hafta haydaganim Malibu 2 Premier 2 turbo motor. Da, u endi suraveradi, yo adashmasam, yo 7 sekund yo 605 ta chiqadi 100 ga. U normalli. Malibu 2 menga juda yoqadi. Ichi salonlarda, misol uchun komfortabel. Mana hozir ham o'tirib ketaman. O'zining klassida eng katta mashina. O'zining klassida. İçi abi yoğun bu için katılmış. Mesela benim ayağımı koyup getirdim. Şarfa gelmem normalde oturup getirdim. İyiz ama gelmeyi Peter'de Malibu cüdeyem kan. Kan da. Yok faşti. Amerika'ya hem kırsayız yok Malibu. Yoktur muydu mu? Yok tipi kırış koyu mu? Yok bu sanksiyadaki mashina. Bu sanksiya bu mashina. Amerika'dan kırmaydı bu tavar. Çünkü... Matu ana kadar kıynalmış mı remontta? Yok yana çekiyordu bilmadım. Ma her bitti remontunu karen kanaka. Detal motordan detal almıştırışım için, ben 3 ay kutuşum gereken, zapçastı. İyi yana bir de yolu borken, şuna yenge motor koyuştu. Oğlum Luch yenge motor koydum. Yok he? Öyle. Arzor oğam düştü mü? Arzor oğam düştü, tezir oğ böyle de. 300 bine düştü. Her bir remonta gidiyordu 300 bine rubi geçiyordu. Ну то есть это дорогое удовольствие, я так могу сказать. Для России, да? Да. Хочу на Теслу перейти. Tesla, что скажешь? Men elektromobillarga o'zim ham lichna qiziqaman, boy Malibu haqida ozgina fikrimni tamomlab olaman. Malibu 2 Premier bilan Toshkentda hech kimni udvit qila olmaysiz, sababi каждый третий yo'ldagi mashina Malibu 2. O'zbekistonda shunaqa, lekin Rossiyada haqiqatan ham defitsit mashina hisoblanar ekan. No Malibu 2 ni bitta единственный tomoni juda ham past mashina. Bordyurlardan o'tayotganingizda, biror bir joyga parkovka qo'yotganingizda, men Rustam tushganda ham Rustamga mashinani ko'rsataman. Juda ham qiynalasizlar, lekin obzornost bo'yicha, manevralnost bo'yicha juda ham va og'ir mashina. Semeyni. Da, semeyni mashina va og'ir mashina manevrlarga juda ham udobni. Tesla shahar uchun bu. Da. Tesla ga keladigan bo'lsak, umuman elektromobilga, hozir elektromobil tendensiyasi вообще mashhur bo'yapti. No, mening fikrim bo'yicha, Peterda agar siz ko'p yuradigan bo'lsangiz, juda ko'p yuradigan bo'lsangiz, masalan, bir kunda 200-300 km yuradigan bo'lsangiz, ba'zi vaqtingiz zaryadkaga ketib qoladi. Mening fikrim bo'yicha hozirgi kunda hayoti ko'p mashinada yurish bilan bog'liq bo'lgan odamni albatta bitta zapasnoy mashinasi bo'lish kerak deb hisoblayman. Lekin elektromobil tema. Siz nima deysiz? Lekin qarang, mutaxassis gapirsin. Ya bilad. Ya bilad. Zo'r chunki odam sifatida men vobshe bir o'zimni umuman ekspert, umuman yuqoridan nazarimda aytaman, menga Malibu'ni masalan ranglari yoqadi, qora, tam oq, oynalari bor-da, bunday knopkalari bor. Yoqadi. Bir bor Malibu, ikki bor, zo'r. Bu albatta fakti, конечно, жирный факты, брат. Tesla ham yoqadi, Tesla zo'r. Elon Musk'mi? Tesla bor. Tesla il anaqa anusi orqada nima motori orqada motori orqada emas tupoy tagida yo'q mana hozir men sizga ko'rsataman может sizlar серьёзно принимаете вот bugun yo'q bugun batareyda mana hozir battery resident mana bugun mana Tesla'ni tashayapti hozir вот bu battery resident'larning gruppasi
Tesla. Bu Tesla da. Yo, уже берді. Россияда бұл же. Мана, ол же өзі. Model 3 ма? Да, ма. 2 milyon 200'ге берді аппан бермей апты. Яхшымысыз, тынчымысыз. Rustam, men sizga aytgan sotiladi degan Tesla man bu bo'ladi. 21 oxirgisi. Yo'q, aqlli da bu. 21 juda kuchli. Da, aqlli, aqlli. Interesni bo'lsa, ertaga 40 ming dollar deyapti. 40 ming dollar juda ham chiroyli narx. Chiroyli narx. Men ham rozi bo'ldim. Repetitsiya balo batarlar ketyapti. Eta keladi bola. Ну, ko'ramiz-a. Bu battery do'stlar, bu battery. Любой нәрсе нима керек, связь бор, топы беремиз. Рекламаны такой душевнисыны тиқиб ордылар орага, майли, бу ярга саламат бўласизлар. Машиналар бор, қора. Да. Хўп, яна нима ҳақида сизларга гапириб берейлик ўртоқлар, кейинги выпускли нима ҳақида бўлишини албатта сторисларда ёзинглар ёки бирон бир нарсага бизнинг фикримиз, бир тинга қиммат бўлган фикримиз қизиқ бўлса, уни ҳам ёзиб қолдирсангиз бўлади. Ҳозир биз қаҳ кетамиз. Репетитсияга саундчекка. Ҳозир биз залга кетамиз, репетитсияга, репетитсиядан лавха бўлади. Переходни қара, қичиғи бўлади переходни. Мана муаммоси. Мана бу тарафда ҳам, мана. Мана қанча жойларни мана қириб дабдала қилиб ташлаганлар. Сингами йўқ? Тошкентда ҳам мали бу кида юрган одамда худди шунақа муаммолари кўп. Да, вообще. Таких проблем очень много. Вот, а мама машина ундан баттар ўят. Мана яна Yap. Unaqadir ujo olamiz. Osha mashinaning o'zi anaqada shunaqa muammosi bor. Problemasi Lamborghini'ga o'xshar ekan. Hamma hozir komanda qildi. O'tkir akaning musiqasi vidno shu o'tkir aka qo'ydirgan. Eşik tayga koyuş gerek lan bayrağı. Da, vrod neplohu brad, normal. Biz olmayın da özüz de olmayın. Ne çok aksam. Fırlas. Bugün Rustam akamı Gruzinski kuhniga alıp kırdım. Da. Bugün haçap... Mani mehmongol yaptı yaz çoğu. Grasat. Haçapuri pa-ajarski. Na şampuri. Ve hinkali yedim. Lekin Rustam akam yemadi sababi bundan oldin biqinni qattiq qilgan ekanlar mana hozir videoga olgan bo'lsangiz videosi chiqadi. Yeda mol go'shtlar. Buni ajo. Shuni ajo o'zbekcha. Rasmini ko'rsanglar mazalari qochib qopti. Issiqda tem bo'lmagan, issiq bo'lmagan, silov kelinglar bo'lsa-da. Lekin men o'zim juda ham ko'p Gruziya kuxnyasidan yeganman va bu to'g'risini aytsam o'rtancha noshukurchilik emas, o'rtancha mazasi hinkalisi ham, xachapuri ham, lekin agar yaxshiroq joylarni bilsanglar, kommentariyada yozib qoldiringlar o'rtoqlar. Bizga qiziq. Bu qayerda vaqtda? Yo, aytishart emas, reklama pul to'lashmagan. To'g'ri. Sarfakin, sizning fikringiz? Tak, meni fikrim bo'yicha mantin tushunmadim to'g'risi. Mantin tepas qotib qolgan ekan. Keyin go'shtni mayda to'g'ramabdi. Mening fikrim bo'yicha. Farz, ha? Bo'ldi. Benim fikrim bu için şu. Şu ben korup durken izle ben yokmadım ben yemedim kısım arası. Gras abi. Abi şimdi diyet edemem. Bu değil de. Tüm kuvveti düşüyor. Hamak assalamu aleyküm. Demek Den X biz boşladık. Valla bana polnisi abar o dünyanın oğlan. Hoş. Orta işimden kirli yapız. Orada zalımızga çıkamız. Ve uyalda konsert boshlanishi, tayyorgarliklar, kimlar qatnashadi, suyda nima bo'ladi, hammasini ko'rib guvoh bo'lasizlar va o'zingizlarni bittadan kommentariyalarda qoldiringlar. To'g'risini aytsam, to'lqin bir haftadan beri uxlaganimiz yo'q. Hozir ham men даже to'lqin uxlaganim yo'q, chunki odam baribir tayyorlangan payt переживать qilar ekan. Nima bo'ladi, qanday bo'ladi, o'xshaydimi, yo'qmi, nima bo'ladi degan fikrlar juda ham ko'p. Так что, ko'ramiz hammasini. Кино театр лофт. Олтинчи этаж прям. Мне ещё вот. Раз. Светло, кетясы. 1 2 3 4 5. Кана, зөрмсез? 2 3 4. Здорово. А. Как дела? Монитор первый не хватает. M1 нужно нажать. Галя, кетясы. Звук тоғланыпты, оз бирден тап-тап репетиция қылып аламыз да.
Video taşlarına verildi. Videonu oğuz körüp çıkamız. YouTube'a çıkardık. Bir de parça kapı. Bro, Bukhara'dan borlar var. Ayti bering mana YouTube kanalimizga video chiqadi ku. Mana misol kimlar kimlagadir qiziq kanal YouTube chiqadi. Proverkadan o'tadimi, ko'riladimi, qanaqa etapdan o'tadi? Mana shu videoni tayyorlagani qancha bo'ldi? Bizda 2 hafta. 2 haftadan beri tayyor video, vaqt yo'q ko'rishga, buni xatolarini aytishga. Bugun yana bir marta chatilni ko'rilib, qilindi. Hozir mana 11-minutigacha ko'rdim, hammasi yaxshi. 29 minut yana qoldi. Shuni ko'rib chiqishim kerak. Paputya ham bana rolde ama ham işte man o da kabul etkendi. O zümrüt görüp çıkamız. Bugün süper kameramızı ertege bir video çıkardı. Toys tamam video ötede sizden. Ya da özüm görüp çıkama Ali içine. Ha doğru etkileme ki rakz yollarını kesip taşıyma. Yani kızlar bilen görünüp olsa ki yollarını kesip taşıyma fotoğrafını görmez gör. Şunaka atak. Zirkarlayma. Hadi tamam. Kaç video izle kaytattan görüş. Yok. Bana videom kanayı. Zerkarlı böyle. Ozga kras, numara keti yapız. Timur bulan konstana kuzatışke. Ula keti yaptı bugün. Ula gemce kub vakt acırat olmadık. Uzur, göret komüzeyle videonu. Lekin uyarım ha, hama cöyden kontrol tutturduk. Boşka bizi dostlarımız, betridagiler dostlarımız. Sılağa yaş karıştı, yaş cöyle doğru yürüştü, mehmon kılıştı. Buna hava sahabarımız var. Doktor. Yaxşı etiborilər, issiq ölkəyə. Bizdən salam aytıb qoyurlar. İstiq emas, anomaliyaya. Anomaliya issiq. Juda issiq hozir Özbekistanda. Mana shu ajoyib daqiqalarda dostlar biz videoga yakun yasayapmiz. Ya'ni xayrlashuv qismiga keldik. Rahmat bizga mana shu ajoyib kechkun turkunni turkunni taqdim etgan barcha tashkilotchilarga, xususan Abbos aka, Rustam aka, O'tkir aka, Ali aka, yana bir ikki yurtdagi bolalar akalar, ismingizni aytmagan bo'lsam uzr so'rayman. Nima ham derdik? Kuy avjida uzilmasin tor, sher yarmida sinmasin qalam, yashab bo'lmay umrini zinhor, bu dunyodan ketmasin odam o'rtoqlar. Salomat bo'ling. Konsa yo'q-ku? Siz o'zingiz oling hay. Siz o'zingiz oling hay. Ha, o'zim o'zimni olaman. Xullas ketishyapti. Konsa yo'q hali ham kutayotiribmiz. Hozir kelyapti. Necha minutdan? 20 minut degani 20 minut bo'ldi. 25 minut bo'ldi. 20 minut. Nima qilmaydi? Shunaqa, hozir konsa keladi, xayrlashamiz shun bilan. Mehmonlar ketdi. Sizdan hozir Luboyga gapiring. Mendan Luboyga. Luboylar salomat bo'linglar o'rtoqlar. Sen bizga eson-omon yetib olinglar. Okalan ishiga rivoj tilaymizmi? Rahmat. Kela, sizga rahmat. Ben hem cüdeyi yapmasam buldum. Okey, yaş kurulu da kursuyluğum. Özellikle atkılayın. Hakan yaş kurulu. Bırak, özellikle atkılayın. Yaş kurulu da kısmetli salamanın yazdı. Ama siz ilk hafta alakta. Hadi. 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 Amanlan. Köpmaz. Bir yek. Marsızınız. Kaplaşam. Assalamu aleyküm. Nasıl kısın? Gelin. Katta kapırı vurdu lekin. Nasıl kısın? Nasıl kısın sizde kıyınçilikler? Bırak. Korkadığın cüdeyi yok. Abbas'a gel. Hadi. Rahmat. Geçti. O boss. Haması zor oldu dostlar. Metrin mi buladı bu yava? Galşı 7-ci yığılışa mı samamız? Koramız mı? Da. Yığılışıp hamamız birbirimizle tanışamız. Sayırda görüşürüz. Katta kurgusu oldu. Joy tatlıyız mı? Ha. Kafalası dostlar. Detri komandaya koşturmakçı bu yerler. Apisaniyada landing degan narsa bo'ladi, shunaqa sayt. Endi landing saytga o'tsanglar, u yerda buni tushuntirib berilgan. Betri o'zi nima, e'tibor bilan yaxshilab o'qisanglar tushunasizlar. Bitta narsa, bitta narsa. Hamma ham emas, bizga chista krovni biznesmenlar o'zini yo'lini topgan bo'lsa kerak. Ya u yerda ko'p odam tushunmayapti, bu normal, chunki biznesi borlar bu narsani tushunadi. Okruzheniya nima, tam startup nima, biznes qanday yo'lga qo'yish kerak. Biznesi borlar tushunadi. Sizlar ham shuning uchun agar tushunmayotgan bo'lsanglar, prosta kirib, o'sha lendingni o'qib chiqinglar yaxshiroq. Shu yerda podrobniy hammasi aytilgan. Так что командада kutib qolamiz.